Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi prinsipimiz sotildi. Bugungi sanaga esa 2025 yil 23 oktyabr kuni bu prinsipimizni topshiryapmiz. Bu prinsipni размер iga keladigan bo'lsak, 1,40 2,40 bo'ldi. Taglari kontener list bo'ldi. Bortning balandligi 40 sm, решётка si 70 bo'ldi. Poldan 1,10 bo'ldi. Yaxshi stoplar bilan romlash yo'llar qilib berdik. Bu prinsipimizni Qoraqalpog'iston Respublikasi qayerda? To'rtko'l tumanidan berdik. Prinsip ma'qul bo'ldimi, обратно? Yaxshi, zo'r, tavsiya etamiz. Ko'nglingizdagidek bo'lib chiqdimi? Hamma narsasini hisobga qilib berdikmi? Necha so'm oldingiz? 9 million 500 oldik. 9 million 500 парковый elektromontajlar bilan qilib berdik. Esa tabriklayman, og'a. Yaxshi kunlarga ishlatinglar. Sog' bo'ling. Sog' bo'linglar. Endi shu справка si 10 kun ichida nomer olasiz. Yaxshi kunlarga ishlatinglar. Keyindan shamol o'tib tursin. Yaxshi, rahmat. Yana prinsipimiz taglari konteynerli 15 yillik yangi Lasetti balonlar. Traktor prinsip risollaridan. Yana 1 tonna 600 lik замок lar. Bu yerda бирка si, bu yerda kuzov nomeri. Kimga shunday prinsiplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda prinsiplarimiz bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.